Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz vatandoshlar, akalar, opalar. Mana bugunga qo'yilgan reysli avtobus yetib keldi. Kim shunday qonuniy, dokumentali, komfortabel avtobuslar Toshkentdan Prammo, Krasnodarga, Rostov-na-Donuga ketmoqchi bo'lsangiz, ekranga eng ishonchli raqamlar qoldiram. Ko'rib turganingizdek, avtobusdan qonuniy, plus avtotransport tomonidan qo'yilgan akalar, dokumentali, qonuniy reyslar ketmoqchi bo'lsangiz, ekranga eng ishonchli raqamlar qoldiram. Reyslarimiz haftada 2 kun, seshanba va juma kuni. Video davomida ichki sharoitlar, ketish jarayonlar, pasatka jarayonlar qo'yib boramiz akalar. Bizni kutishda davom etinglar. Avtobusning ichki holati komfortabel. Avtobusni ko'rib turganingizdek 51 ta mestadan iborat. 51 ta mestadan ortiqcha odam olinmaydi. Davlat tomonidan qo'yilgan 3 ta kameralarimizda 24 soat nazorat ostida ketilib, 2 ta monitorlarimiz va zerikmasangiz kino va kliplar ko'rib ketishingiz mumkin. Har bir o'rindada telefonlarni zaryad qildirish uchun moslamalarimiz bor. Suv, sovuq suv, hojatxonasigacha bor. Akalar, avtobusning ichki holati. Shu davomida aytib o'tganingizdek, bugungi reysda avtobus jarayonlari boshlandi. Kim shunday qonuniy davlat tomonidan qo'yilgan avtobuslar ketmoqchi bo'lsangiz, ekranda eng ishonchli raqamlar qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Reyslarimizni eslatib o'tsak, haftada 2 kun, seshanba va juma kunlari. Reyslarimiz Toshkentdan Prammo, Krasnodarga, Rostov-na-Donuga reyslarimiz bor. Ekranda eng ishonchli raqamlar qoldiramiz. Bemalol qo'ng'iroq batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Do'stlarim, bu safar avtobusdan o'zidan pasatga jarayonlarni qilib, Do'stlarimiz, mestalar yo'qmi? Sharoitlar yo'qmi? Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz aka? Ha. Abu Zahir avtobus o'zidan ketilyapti aka. Ha, shu. Bir ikki kun qolib ketilmadi aka. Yo'q, sraz ketyapti. Zaryadni joylayman, ishlayapti. Qay turyapsan? Namangan. Namanganli aka-uka opa singillar ham tasdiq qilasizmi aka? Ha, qilamiz. Hech qanaqa aldov yo'qmi aka? Aldov yo'q. Mana ketganimiz turdi. Zo'rmi hammasi? Vaqtida ketilyaptimi? Sizga Moskva yo'nalish kerak ekan aka. Hozir bu odam yig'asan. Başarıya gidiyor. Sıkıntı.